Dünyanın köpkünü devletleri koronavirüs pandemiyası bahis cari kılınan karantindan hasta sekirlik bilen çıkmakta. Uzbekistan ham ötken hafta rasman karantin çağrıları yumuşatılışını ilan kılgan. Ama koronavirüsünün uzu hayatımızdan çıkıp geçiyor hali bir müddet var. Kaç müddet var? Lakin hazırca hiç kim ayetini bir almaydı. Aynı payda pandemiye, içtimai hayatının köpkünü cephalarına alıp kirgan uzgarışlar, ayrım uzgarışlar uzakırak müddet kalış hakkında ham ayetilmakta. Trendini almoqda. Ana shunday trendlardan bittasi uydan yoki masofadan turib ishlash mavzusini bugun biz o'zbekistonlik olim tadqiqotchi Londondagi Xalqaro biznes universiteti demakki professor yordamchisi Hamidjon Ergashev bilan muhokama qilamiz. Hamidjon, dasturimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat. Demak, Hamidjonni batafsilroq tanishtiradigan bo'lsam, u kishi asli moliya, menejment hamda audit sohasi bo'yicha mutaxassis. Xalq universitetiga o'tishdan avval, demak, Londondagi nufuzli oliy iqtisodiyot maktabi yoki London School of Economics nom bilan bilingan iqtisodiyot universitetida ham leksiyalar o'qigan. Hamidjon, bevosita mavzuga o'tadigan bo'lsak, siz o'zingizni shaxsiy va ish hayotingizda deyilgan o'sha karantindan keyingi uydan turib ishlash, masofadan ishlash qanaqa o'zgarishlar yasadi? Nimalar yuz berdi? Nimalar o'zgardi hayotingizda? Rahmat, Pahlavon aka. Oxirgi 10 yil ichida men oliy ta'lim sohasida Britaniyada, ya'ni Londonda faoliyat ko'rsatib kelyapman. Shu karantin bo'lgan sababli oxirgi 2 oy ichida bu oliy ta'limga katta ta'sirini ko'rsatdi. Chunki hamma oliy ta'limgoh, universitetlar yopiq va biz lektor sifatida, professor sifatida uydan ishlashga majbur bo'lyapmiz. Albatta, bu biz uchun yangi bir uslub, dars berishni uslubi. Chunki oldin universitetga borib dars bergan bo'lsak, hozirgi kunda uy sharoitida studentlar bilan bevosita video orqali bog'lanib, leksiya seminarlarni davom ettirmoqdamiz. Endi hozirgi vaziyat, masalan, siz uchun ham, men uchun ham, masalan, bu majburiy vaziyat, ya'ni karantin bois uydan ishlashga majburmiz hammamiz. Lekin normalda deylik, siz uydan turib ishlashni, masofadan ishlashni afzalliklarini ko'ryapsizmi? Endi ba'zi sohalarda uydan ishlash qulay bo'lishi mumkin, ammo ba'zi sohalarda uydan ishlash qulay bo'lmasligi mumkin. Masalan, oliy ta'lim sohasini oladigan bo'lsak, man albatta universitetdan dars berishni yaxshiroq deb o'ylayman uydan dars berishdan. Chunki o'ziga yarasha muammolarga duch kelyapmiz. Qanaqa muammo masalan? Birinchidan, uydan ishlashga uyda oila, hozir bola chaqa ham hammasi uyda bo'lgani uchun karantin tufayli biz o'zimiz uchun ishlash joyini yaratishimiz kerak. Ya'ni bu degani Bizda ham xuddi shunaqa muammo aytishim mumkin. Mana oxirgi 3 haftada man 3 marta o'zgartirdim ish joyimni, ish stolimni. Marhamat. to'g'ri aytasiz. Shu uchun uydan ishlash bir tomondan qulay bo'lishi mumkin. Ikkinchi tomondan albatta oila, bola chaqa bo'lgandan keyin ishni ajralgan holatda, ya'ni bir xona uyda bir burchak bo'lishi kerak ishlash uchun. Mana masalan o'zimga bir xonani ofis sharoitida keltirib, studentlar bilan bevosita har kuni ishlab kelyapmiz, onlayn dars, seminar, leksiyalarni berib kelyapmiz. Albatta yaxshi tomonlaridan biri ishga qatnamaymiz. Ya'ni har kunlik ishga qatnash bo'yicha 1-2 soat vaqt tejab qolgan bo'lamiz. Bu juda yaxshi narsa. Va ish o'rtasidagi muvozanat degan tushuncha bor. Bu muvozanat hozir bir tomonga olib ketmayapti. Masalan, sizni bilmadim, lekin mani misolimda, mani tajribamda. Mana ishxonada 8 soat ishlar edi. Lekin uyda xayolimda ba'zida 15 soat, ba'zida 16 soat ham, ba'zida 24 soat ishlayotgan deyman. Ozgina mubolag'a bo'lsa hamda, ya'ni muvozanat uy tomoniga emas, shaxsiy hayot tomoniga emas, balki ish hayot tomoniga og'ib ketganda. Sizda qanaqa? Afsuski bu normal holat deb o'ylayman, chunki uydan ishlagandan boshlagandan keyin uyni bir parchasi ishxonaga aylanib qoladi. O'shanda psixologik jihatdan odam hamma vaqt o'sha xonaga kirish kelmay qolishi mumkin yoki hali uy xonaga kirmasdan charchagan holda bo'lishi mumkin. Ikkinchi tomondan oladigan bo'lsak, hozir normal holat emas, chunki ba'zi sharoitda uydan ishlash mumkin, agar bola chaqalar maktabda yoki bog'chada bo'lgan. Uydan ishlash
samaradorroqligini ko'rsatuvchi qanaqadir tadqiqotlar bormi, asoslar, dalillar bormi? Albatta, Pahlavon aka, birinchidan ikkita narsani gapirib o'tirishimiz kerak. Qaysi sohalarga bu ta'sir qiladi? Ba'zi sohalarda, masalan, IT, moliya, huquqshunoslik, projekt boshqaruvi sohalarini qaraydigan bo'lsak, odam uydan samarali ishlashi mumkin. Buni albatta kompaniyalarga ham juda foydali bo'ladi, moliyaviy tomondan hatto ishchilarga ham juda foydali bo'lishi mumkin. Lekin ba'zi sohalarda, masalan, o'ylaylik, ishlab chiqarish bo'lsin, yuzma-yuz muloqotga kerak bo'lgan ish bo'lsin, yoki aytaylikki, oliy ta'lim tizimi bo'lsin, unda albatta yuzma-yuz muloqot juda muhim narsa. Uni uydan qilib bo'lmaslik mumkin. O'sha uchun biz qarashimiz kerak, qaysi ishlarni uydan qilish mumkin va qanaqa tadqiqotlar qilingan. Masalan, bizlar agar Harvard tadqiqotidan boshlaydigan bo'lsa, Harvard tadqiqotidan shu narsani aytadi. Ya'niki, agar ishni uydan bu ish individualni qilinadigan bo'lsa va uydan ishlashga imkon yaratilsa, bu ham kompaniyaga ham albatta ishchiga juda foydalidir. Ikkinchi tadqiqotni qaraydigan bo'lsak, 2005 yildan hozirgi yilgacha 160%ga uydan, masofadan ishlash yo'lga qo'yilgan. Bu deganiki, global kompaniyalarni qaraydigan bo'lsak, masalan, 15 mingta eng katta global kompaniyalarni olib qaraydigan bo'lsak, ulardan 60% ishchilariga imkoniyat beradi uydan, masofadan ishlash. Chunki ularga ham foydasi bor, ishchilarga ham foydasi bor. Endi qarashimiz kerak, ishxona tomonidan qanaqa foyda tomonlari bor? Birinchidan, ishxona katta xarajatlarni asrab qolishi mumkin. Masalan, arenda, binolarga arenda puli bo'ladimi, boshqa xarajatlar bo'ladimi? Juda katta xarajatlarni asrab qolishi mumkin. Ikkinchidan, ishchilarga imkoniyat berilsa, ishchilar yanada samaradorli ishlashlari mumkin. Shuni ham aytib o'tish kerakki, ishchilar tomonidan ham katta tadqiqotlar olib o'tkazilgan. O'sha tadqiqotlarga qaradigan bo'lsak, masalan, Robert Half Recruitment agentstvasi tomonidan qilingan katta tadqiqotga qaraydigan bo'lsak, 77% ishchilar agarda yangi ish joyi menga imkoniyat bersa, uydan, masofadan ishlashga, men bu kompaniyaga yoki korxonaga ishlashni tarjih ko'raman, o'ylab ko'raman degan. Endi albattaki, bu demak, G'arbdagi o'sha rivojlangan davlatlardagi tadqiqotlar, rivojlangan davlatlardagi odamlarning tarjihi, tanlovi. Shunaqa emasmi, Xolijon? Ayni paytda biz O'zbekiston misolida deylik, o'sha 4 million, 5 million ishsiz odam haqida, bunaqa yuqori malakali mutaxassislar emas, oddiy shu mehnat bozorida, qora mehnat bozorida ish qilib yurgan odamlar haqida ham gapirishimiz kerak deb o'ylayman. Va bu odamlar uchun, aksariyat uchun, demak, O'zbekistondagi uydan turib yoki ko'chadan turib ishlash emas, bu ishlash muammo, ya'ni o'sha munosib ish topish muammo. Deylik, mana karantin sabab Rossiyada ham hozir ko'pchilik uydan turib ishlayapti. Bu o'sha Rossiyada asosan qurilish yoki xizmat ko'rsatish sohasida band bo'lgan migrantlarimiz uchun, o'zbekistonlik Markaziy Osiyolik migrantlar uchun bu trend uydan ishlashni Rossiyada, demak, o'sha hissasini ko'payayotgani iqtisoddagi yaxshi yangilikmi yoki yomon yangilikmi, sizningcha nima deb o'ylaysiz? Men o'ylayman, ikkita narsani qarab ko'rish kerak. Oldin, karantindan oldin bo'lgan vaziyatni qarash kerak. Ya'ni uydan ishlash kelajakda trend sifatida kelasi 5-10 yil, 15 yil ichida oshib boradi. Chunki men aytganimdek, lekin biz qarashimiz kerak, qaysi sohalarda oshib boradi? Siz to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Albatta, uydan ishlash uchun ko'pincha bu moliya sohasiga to'g'ri kelishi mumkin, huquqshunoslikka to'g'ri kelishi mumkin, proyektni boshqaruvlarga to'g'ri kelishi mumkin. Afsuski, ming afsuski, agar odam supermarketda faoliyat ko'rsatsa yoki ishlab chiqarishda faoliyat ko'rsatsa, siz aytganingizdek qora ishchilarga, albatta ularga juda qiyin bo'ladi uydan ishlash, imkonsiz. Ular albatta ishlash kerak. Masalan, transport sohasini olib qarasak, agar yo'llar yopiq bo'lsa, ular faoliyat ko'rsata olmaydi. Bu endi vaqtinchalik narsa, koronavirus sifatida. Masalan, trendni olib qaradigan bo'lsak, o'sha O'zbekistonda kelajakda, masalan, konsalting, tarjima qilish, huquqshunoslik, moliyaviy ishlari
anchada rivojlanishi mumkin uydan ishlashga. Ya'ni bilimli odamlar O'zbekistonda turib, O'zbekistonda butun O'zbekiston bo'yicha o'zini kasbi bo'yicha ishlashi mumkin. Bunday qolaversa, Yevropada ham o'zini sohasi bo'yicha ishni taklif etishi mumkin. Bu yaxshi narsa albatta. Endi ayni paytda masalan internetsiz va tezkor internetsiz deyiliga uydan turib ishlash haqida gapirish mumkin emas. O'zbekistonda bu muammo, kecha bir saytda o'qidim, demak, uydan turib ishlash uchun kamida o'sha sekundiga 1 megabayt tezlikdagi internetga ega bo'lish kerak. Koronavirusdan keyin, bu karantindan keyin deylik, O'zbekiston hukumati ham yoki O'zbekistondagi o'sha shirkatlar deylik, raqamli texnologiyalarga va umuman internet sohasiga ko'proq sarmoya kiritishni kutishimiz mumkinmi? U bir mutaxassis sifatida masalan qanaqa maslahatlar bergan bo'lardingiz O'zbekiston sharoitida? To'g'ri savol, o'rinli savol. Keling, masalan, Angliya sharoitini qarab ko'raylik. Bu yerda men o'ylayman, ikkita faktor juda muhim. Oliy ta'lim sistemasida ikkita faktor juda katta rolni o'ynaydi. Birinchidan, bu universitetlarning o'zi. Universitetlarni, masalan, Angliyada qaraydigan bo'lsak, bu universitetlar kelasi 15-20 yilda o'zini strategiyalarini o'ylab chiqardi. Ya'niki, kelajakda biz distansion dars berishimiz mumkin. Olimlarimiz uydan ishlashi mumkin. Studentlar xohlagan davlatni qaysi burchagidan bo'lsa ham bilim olishi mumkin degan holatda katta investitsiyalar universitet tomonidan texnologiya, olimlarni treningga va o'sha infrastruktura yaratishga e'tibor berilyapti. Shuni tomonidan ikkinchi juda muhim faktor bu davlat tomonidan. Davlat tomonidan infrastruktura, ya'ni internetni hamma xonadonga bo'lishi va internet tezligi o'sha universitetdagi onlayn kurslarni o'qishiga to'g'ri kelishi haqida katta investitsiyalar bo'lyapti davlat tomonidan. O'zbekiston sharoitini olib qaraydigan bo'lsak, masalan, oxirgi 3-4 yilda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Hamma sohada ham juda yaxshi o'zgarishlarga sabab o'qiyapmiz, yangi o'zgarishlar haqida o'qiyapmiz. Ta'lim sohasida ham katta o'zgarishlar bo'lyapti. Bitta narsani aytib o'tish kerakki, tahsilot sifatida ana chet elda bilim olib o'qigan bizani ham yurtdoshlarimiz, ham kasblarimiz, o'rtoqlarimiz hozirda O'zbekistonda vazirliklarda, hokimiyatlarda faoliyat ko'rsatib kelyapti. Ya'ni bu deganiki, chet eldan olgan bilimlari, chet eldan olgan ish malakalarini O'zbekiston sharoitida imkoniyat boricha qo'ldan kelgancha islohotlar o'tkazishyapti. Bu yaxshi narsa, albatta. Ikkinchi narsani olib o'tish kerakki, O'zbekiston sharoitida internet ba'zi joylarda muammo bo'lib qolishi mumkin. O'sha jihatdan men o'ylaymanki, agar O'zbekiston sharoitida har bitta mahallada, har bitta qishloqda internet tezligi oshirilganda juda katta imkoniyat bo'lardi bizani talabalar uchun, bizani ishchilar uchun. Nega deganda, hozirda internetga imkon bo'lsa, bu degani chet eldagi juda ko'p platformalarda imkon bor. Masalan, Yevropani olib aytadigan bo'lsak, qanaqa platformalar bor? Birinchidan Harvard, MIT, Coursera, Future Learning platformalar minglarcha kurslarni bepul taklif etadi. U uchun faqatgina internet kerak. Masalan, O'zbekiston sharoitida yana yangi islohotlar bo'lib, internet juda rivojlanganda minglarcha, millionlarcha talabalar shu kurslarga bepul yozilib o'qib diplomlarni olishi mumkin. Bu albatta juda yaxshi narsa, lekin hali boshlang'ich uruvinda o'tiribmiz. Haligi endi boshlanyapti bu narsa bizga. Kelajakda 5-10 yil juda muhim vaqt. O'zbekiston shu texnologiyalar orqasidan qolib ketmasdan internetni ham platformalarni ustida ham shaxsiy korxonalarni, konsalting firmalarni jalb qilgan holatda yangiliklarni kiritishni joiz deb o'ylayman. Endi suhbatimiz oxirida hamjon qisqacha bir g'arbni o'sha nufuzli oliygohlarda dars berib bergan, dars berib bergan bir mutaxassis, o'qituvchi domla sifatida. Bugun o'sha Toshkentda viloyatlarda deylik, karantin bois o'qishini, tahsilni davom ettira olmayotgan talabalarga qisqacha qanaqa maslahatlar bergan bo'lardingiz? Albatta, hozirgi payt bu karantin bilan juda qiyin, ham talabalarga qiyin, ham o'zbek oilalariga qiyin, juda qiyin paytda turibmiz. Lekin bu shu qiyin paytda ham
o'zimizda dars qilib chiqarishimiz mumkin. Bu degani, masalan, talaba sifatida nima qilish mumkin? Talaba sifatida o'sha bilimga intilib, buni shu holatda ham odam karantin holatida o'ylashi mumkin. Biza uchun nima muhim hayotda? Oila muhim bo'lishi mumkin, o'qishimiz muhim bo'lishi mumkin, boshqa narsalar muhim bo'lishi mumkin. Bu ham bizaga bir saboq, dars sifatida bo'lishi mumkin. Talabalarga shuni aytmoqchiman. Mashhur Nelson Mandela aytganidek, bilim olish, bilim bu eng kuchli quroldir dunyoni o'zgartirishga. Masalan, talabalarimiz aqlli bo'lib, zirak bo'lib, bilimga intiluvchan bo'lsa, O'zbekiston kelajagi albatta porloq bo'ladi. Shu fursatdan foydalanib, o'zbek oilalarga, ham yurtlarimga Ramazon oyida oilalarga tinchlik, baraka, mustahkam sog'lik tilab qolaman. Xudo xolasa bu kasalliklarni ham yengib o'tamiz va albatta faqat olg'a ketishimiz mumkin. Katta rahmat Hamidjon, sizga ham uydan ishlasangiz ham, demak ishxonadan ishlasangiz ham ishlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz. Eslatib o'taman, suhbatdoshimiz Londondagi xalqaro biznes universiteti professor yordamchisi Hamidjon Ergashev edi. Koronavirus bilan bog'liq eng so'nggi yangiliklar hamda trendlar uchun BBC o'zbek veb sahifasi, YouTube'dagi kanalimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizni kuzatib boring.